Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kuningizlarda xayrli va barakotli qilsin. Bizning manzilimizni hozir tanishtirib o'tamiz. Shu to'g'ri qarab turganimiz ma'muriyat bo'ladi, indeks bozorimiz shu yarmarka tomoni. Sergelida Toshkent Sergeli yarmarka bozori shu ro'paramizda turibdi. Shu yo'lda 1-1.5 kilometrdan keyin shu yarmarka orqali kirib kelasizlar. Mana shu ekrandan o'tib, mana bu yerda razvorot bor mana. Shu razvorotdan mana shu dublerga o'tasizlar. Shu dubler orqali biz salonga qarab kirib borasizlar. Ana shu zdaniyaning ustida Artel degan yozuvni ko'rgan bo'lsangizlar, o'sha zdaniyaning ostida bizning yangi ochilgan avtosalon Everbright avtosaloni o'sha yerda joylashgan. Optim narxlarda mashinalarimiz bor. Hozir ham tanishtirib o'taman. Bir chekadan hammasi narxini, bugungi kunlik narxlarini. Mana Artel yozuvini ostidagi binoda mana shu yerdan boshlanadi mashinalarimiz. BYD Seagull 17.5 ming. Atmosferalar 18.5. Turbosi 20 ming. Bunisi BYD Yuan plus 4-chi pozitsiya 28 ming. Leap Motors 33. Shu raqamga telefon qilsangiz ham bo'ladi. Bu ham Monza 18.5 ming. Leap Motors 33 ming. BYD Tang 49 ming. BYD D1 bu kupelik eshik, mana u eshigi, mana bu kupe ochiladi, passajirga yaxshi, o'ng tomondan tushgani. Bu 24 ming. Atmosfera 1.5 atmosfera Monza. Mana bu nomerga telefon qilsanglar ham bo'ladi. 18.5 ming. BYD Champion. Skladdan olib beradigan bo'lsak 33 ming. Agar bu yerga chiqqanlari 33.5 ming. BYD'ni gibridi 34 ming deyapti. Egasi bor buni, tashlab ketgan. Hisobda o'zi bilan baho kira qilasizlar. Bu yerda qaranglar, bu ham yangi kelgan model. Reklama qilyapmiz. Changan Dipal. Xarakteristikasi 620 yuradi. Bunaqa mashina kamdan kam keladi, 620 yuradigan. Champion 605 bo'lsa, bu 620. 38.5 ming. Bu faralarni qaranglar. Patfarniklari juda bo'lakcha mashina. Uni alohida obzor qilib video tashlaganmiz. Kontentimiz bor. İçki salonu nimalarini yana alohida video qilib beramiz, xudo xolasa. Bu Zikir X. Bu ham 512 km yuradi. 2 motorlik, 428 ta kuchiga ega. Narxi 38.5 ming buniki ham. Juda tez tortadi, tezlanishi juda kuchli. D1 24 ming. Mana Everbright bayroqchalar ilib qo'yganmiz. Mana shu Everbright. Mana shu. Mana Optim narxdagi mashinalar xolos. Hop. D1 24 ming. BYD E2 21 ming bu. Eng full komplektatsiyasi. Kelasiz, ko'rasiz. Yaxshi olasiz. Changan BMW 14 ming. G-Tower X95 narxini mana ko'ryapsizlar, 30 ming. Narxlar optim narxda. Mana xarakteristikasi, so'ramoqchi bo'lganlar mana shundan mana o'qib olasizlar. Qisqa-qisqa o'tib ketaveramiz. BYD Song hozir aytdi 28 ming, uzr, yuan. Leap Motors 33.5 ming, 33 ming qilib beramiz. Bu ham juda zo'r model, ko'rinishi ham chiroyli. Marvel Air Pro xarakteristikasi 500 yuradi, 132 kilovatlik, 70 kilovat batareya bor. Mashina zo'r. 28 ming. Champion. Mana tayyor qorasi turibdi. Narxini aytdi. BYD ham turibdi, 2 motorlik. Xarakteristikasi 550, 486, 766, hisobda 77 batareya.
Narxi 35 ming birinchi bor. Faqat nimaga narxi arzon deyotganinglar, bu 20800 Xitoydan yurib kelgan mashina. Probegi borligi uchun shunaqa narxda. Keyingisi MG Mulan. Mana shu brendli mashinasi. MG Mulan 20500 euro. MG Mulan deb YouTube'ga tersanglar bu mashinaning xarakteristikasi chiqib keladi. Juda zo'r mashina MG kompaniyasi hozirda yangidan zo'r mashinalar ishlab chiqaryapti. Kompaniya juda kuchli kompaniya. Ko'ringlar 20 ming optim narx. Arlanda Chevrolet Arlanda 7 o'rindiqlik 25 ming. 1.3 turbo 166 kuchga ega. 45 litr baki bor. Mana sizlarga ixchamgina 7 mestalik mashina Arlanda, Xitoydan привизной. Bunisi prostoyroq. Agar YouTube kanaldan kim kelsa, men aynan shu mashinani mana ko'ringlar, mana siz shunaqa saqada alyuminiy saqa diski. Mashina 23.5 ga berib beramiz. YouTube kanal orqali kelsanglar, shu Arlandani olaman deb kelsanglar, aynan kanaldan kelganligi uchun xuddi mana shu mana ko'rib turasizlar, VIN kodini ham ko'rsatib qo'yaman. VIN kodi mana 3695. Aynan shu mashinani 23.5 ga beraman. Shu narxda beramiz. Kanal orqali kelganlarga. Xo'p, keyingisi Arlanda 25 ming. Bu ham Arlanda 25 ming ranglari mana ko'rib turasizlar. 4 xil rangda, 3 xil ekan. 3 xil rangda. Bittasi bugun sotildi. Turklarga sotdik. Hop, bu Honda Crider. Xarakteristikasi 1 turbo 122 vatt kuchiga ega, 40 litr bak. Xarajati 7 litr 100 km-ga. Narxlari 17800. Haqiqatan Xitoydan birinchi qo'l. Bu Malibu XL 28.5 ming. 2 turbo 237 vatt kuchiga ega, baki 60 talik. Qattiq sovuq bo'lyapti. Qo'llarimiz ham telefon ishlasa sovuq qotib qolyapti. Hop, shu mashina ham juda zo'r model, 5 metrli mashina, Honchi EQM5 431 yuradi elektromobil, 134 vatt kuchiga ega. Batareykasi 56 talik. Xitoydan birinchi qo'l 24800. Shu narxini shu Honchi EQM5 deb turib OLX'ga kirib yoki boshqa yerdan solishtirsanglar bo'ladi, boshqa joylardan optim narxda. Nisbatan kelinglar xarid qilinglar. Bu 5ta o'rindiqlik. Oldingilar 4 o'rindiqlik bo'lardi, 5 o'rindiqlik. 28 ming. Guanjona Ayon Visi tayyor. 500 yuradi, 135 kilovatlik mashina. Kelasizlar, xarid qilasizlar, olib chiqib ketasizlar. Salonimiz mana shu. Shu salonga to'g'ri kelaverasizlar. Xo'p, neta yu? 24.5 ming. 500 km yuradigan. 166 kishiga ega. 24.5 ming. Royeva i6 Max degan ekan. 600 502 km yuradi bir zaryadda. Narxi 24 ming. Bu ham faqat ozgina farqi bor. Royeva i6 Max. Bu ham 502 25 ming. U ko'rib turasizlar, ozgina joyida dizaynda farqi bor, ko'rinishida. Kelsanglar, yana bahurcha xarakteristikasini aytib beramiz. BMW 14 ming. Monza turbo 20 ming. Ko'rdinglar.
Hop, kelaverasizlar. Biz mana shu salondamiz. Everbright. Telefon raqamlarimiz 93 349 52 67. Telegramımız var, Elmobil Cihaz. Instagramım Elmobil Cihaz. Apisene'de koyduğumuz Instagram, Telegram hamasını sülerge müraciət qısaylarım buladı. YouTube kanalda başka hamı masinelerde alakide videolarını o şehirde izlet qısaylar buladı. Karakteristikası geçe yazıp koyduğumuz. Ofisimiz şu yerde. Şu yerde kelesler. Biz hüccet ileride şu yerde yazıp değerli bir ağımız. 2 saatte maşinanı açıp gitmesin. Uzak 2 saatte maşinanı tolağı buluşu gel. 2 saatte şot spravka yazalımız. Maşinalarda milyon çıkıp git orasılar. Eğer hafta kredit gidip mahçup olsaydı şartname bir ağımız. Şartnamanı siz haklıken bank izge abarasız. Bankdan bizge pul ötkizgenden kiyin. Kiyin sizge biz maşinanı bir veramız. Bir yubaramız. Hop. Yani şimdi kanakhangi savollar bulsa, teklifler bulsa, Telegram orkali, yani YouTube kanalı komentarige yazıp kaldırırlar. Allah kadar gençe cevap kılışke hareket kılamız. Assalamu aleyküm.